Xotinlarni ishiga aralashma degan gapni to'xtating. Alloh Qur'onda, Rasululloh hadislarda aralash deganlar. Bo'ldi, to'xtataylik bu, endi aralashaylik. Endi yo'q deylik, endi yo'q. O'lgan o'likni ko'taradigan idishini xotinlarni oldiga olib kirib qo'yib bermanglar, aylanib yig'lashmasin bu narsani. Harom buni aylanib yig'lashi. Mumkin emas bu. Darrovda surpani man o'zim ko'zim bilan ko'rganman. Surpani olib chiqib 3 marta bitta xotin janoza o'qiyotganda to'g'rida turuvdi mayit. Nima? Ko'taradigan zamba. Shunday surib, xamir qiladigan suribdirmidi? Surpa, surpa. Surpani shunday 3 marta aylantirib olib kirib ketdi. Men ko'zim bilan ko'rdim shuni. Janoza o'qiganimizdan keyin ko'tarib olib ketayotganda bitta xotin chiqib baqirib, to'rt ruchkasiga bittadan durra baylab berdi. Nima bu? Hamma 400 ta erkak og'zini ochib qarab turibdi. 400 ta erkak, bitta xotin to'xtatib qo'ydi. Стоп dedi, to'xtadi hamma. Bu darajada bo'lmaylik. U durra nimani haqi beradi?